Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun biz sizlar bilan milliy ma'naviyatimizga oid bo'lgan muqaddas ziyoratgohlardan biri bo'lgan Toshkent viloyati Zangiota tumanidagi Zangiota majmuasiga tashrif buyuramiz. Ushbu video lavhada biz faqatgina Zangiota haqida ma'lumot beribgina qolmay, boshqa viloyatlarda istiqomat qiluvchi yurtdoshlarimiz ushbu ziyoratgohga tashrif buyurishlari uchun kerakli bo'lgan bir qancha ma'lumotlarni berib o'tmoqchimiz. Ta'kidlaganimizdek, boshqa viloyatlarda istiqomat qiluvchi yurtdoshlarimizni safarga chiqishlaridan oldin yo'l bilan bo'lgan muammo tashvishga soladi. Biz ushbu masalani faqatgina yo'l bilan bog'liq bo'lgan masalani faqatgina og'zaki tushuntiribgina qolmay, xarita orqali tushuntirishga qaror qildik. Mana bu Toshkent shahar xaritasi. Toshkent shahariga vodiydan va vohadan kirish yo'llari bor, ya'ni sharqdan va janubdan. Vodiyda istiqomat qiluvchi yurtdoshlarimiz mana birinchi Qo'yliqqa kelish Allahu Akbar, Allahu Akbar. Xalqlari orasida ham mashhur bo'lganlar. Zangiota 12 asrning oxirlarida shoshdi. Hozirgi Toshkent bilan eski Qovuncha oralig'idagi Zangiota qishlog'ida tavallud topganlar. Zangiota hazratlari Himmati laqabi bilan ham mashhur bo'lganlar. U zot bag'ri keng, saxovatpesha, o'z davrlarida xayr ehson borasida ham tengsiz bo'lganlari uchun ham odamlar u kishini sog'bi himmat deb atashgan. Ko'rinishi jihatidan u kishi qora tanli, baquvvat, barvasta, ya'ni yirik va bo'ydor odam bo'lganlari uchun u kishiga Zangi degan nisbat berishgan. Har bir avliyoni ramzi bo'lganidek, Hazrati Zangiotani ham ramzi bo'lganlar. Bu ramzlar ularning hassalari. Mana bu hassalar Zangiotani o'zini davrida mashhur cho'pon bo'lganliklaridan dalolat beradi. Mana bu hassa shu mahalladagi shu